Assalomu alaykum, assalomu alaykum Volga Migrant kanali muxlislari. Kanalimizga xush kelibsiz. Azizlar, mana bugun Volgograd shahrining Volskiy stansiyasidan to'g'ridan-to'g'ri videoga olyapmiz. Mana bugun 28 noyabr Volskiy Toshkent yo'nalishi bo'yicha aziz hamyurtlarimiz xudo xohlasa ona vatanimizga yetib olishadi azizlar. Ajoyib bir yangilik, tez kunlarda dekabr oyiga yangi jadvallarimiz chiqishi kerak. Bu jadvallardan xabardor bo'lishni istasangiz, kanalimizga notifikatsiya va qo'ng'iroq tugmachasini bosib qo'ying. Biz Volskiydan Volgograd vokzalidan to'g'ridan-to'g'ri aniq ma'lumotlarga asoslangan holda yangi jadvallarni sizlarga taqdim etamiz azizlar. Kimda kim qo'shimcha ma'lumotlarga ega bo'lmoqchi bo'lsa, kanalimiz opisaniyasida o'z savollarini qoldirishlari mumkin va kanalimizda telefon raqamlari yozilgan. Mana shu raqamlarga qo'ng'iroq qilib, barcha ma'lumotlarga ega bo'lishingiz mumkin. Mana bugun ham Sankt-Peterburg, Sochi va Novosibirsk shaharlaridan hamyurtlarimiz Volgograd vokzaliga yetib kelishdi. Mana o'zim kutib oldim. Xudo xohlasa, bu o'zimizni obunachilarimiz edi. Mana shu kanalimiz yaqinda boshlagan bo'lsak ham, boshidan kuzatib kelishyapti ekan. Xudo xohlasa, mana ular ham eson-omon ona vatanimizga yetib borishadi azizlar. Mana ulardan ham hozir Volgograd vokzaliga kirib va poyezdni oldida ajoyib bir parcha video oldik azizlar. Kuzating videoni oxirigacha. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana bugun biz Volgograd shahridan Volskiy vokzalidan O'zbekistonga qarab ketyapmiz. Temir yo'lda vokzallarga mana kelib, poyezdlarga chiqib minib oldik. YouTube kanalida Volga Migrant kanali orqali bir akamiz bilan tanishgan edik, telefon orqali gaplashib. Shu aka orqali biletlarni olib, o'zlari kutib olib, o'zlari kuzatib qo'yapti. Kattakon rahmat. Sizlarga ham shuni tavsiya qilaman. Kanalga omad, like bosib qo'ying. Sog' bo'ling. Omad. Bo'ldi mana. Volskiy Toshkent poyezdi azizlar. Xudo xohlasa mana hammalari eson-omon uylariga yetib olishadi. Yana kimda kim qo'shimcha ma'lumotlarga ega bo'lmoqchi bo'lsa, mana shu kanalimiz opisaniyasidagi raqamlarga bemalol xohlagan paytingiz qo'ng'iroq qilishingiz mumkin azizlar. Xayr, salomat bo'ling.